بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Savol yurtdilar, hozirgi kunda ko'p video roliklar ko'payib ketdi internet tarmoqlarida. Bir narsalarni yasab chiqyaptilarmi yoki haqiqatdan bo'lyaptimi, har xil hodisalar, ovozlar, shunaqa narsalar ko'payib ketibdilar. Shularni endi tarqatib yurish joizmi, Alloh mo'jizasi deb. Aslida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, kafa bil mar'i kadiban aw isman ay yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Insonni gunohkorligiga kifoyaki hamma eshitgan gapini ko'tarib yetalab yurishligi deganlar. Gapirib yurishligi. Qayerdan bir gap chiqsa, shuni tarqatib yuraversa odam, o'zimizda qo'pol qilayotganda bir laqillab nima desa shuni tarqatib yuraversa, bu gunohkorligiga shu yetadi degan. Chunki siz qayerdan bilasiz, ehtimol botil narsani tarqatib yuribsiz. Mana Oysha onamizga qilingan tuhmatda qarang. Oysha onamizga munofiqlar tuhmat chiqardi. Abdulloh ibn Ubay ibn Salul boshligidagi munofiqlar. Endi shu munofiqlar chiqargan gapni ba'zi sahobalar ham hattoki shunchaki bir til uchida aytib qo'ydi. Ha, shunaqa bo'pti ekanda degan bir gap ularda til uchida shunaqa og'zidan chiqib ketdi, tarqaldi. Shunda Alloh taolo oyatni qarang nima deb tushirdi. Ittalaqawnahu bi alsinatikum وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. Eslaylar o'sha voqeani degan. Tillaringda ko'tarib yurardinglar. Og'izlaringni to'ldirib gapirib yurardinglar. U unaqa bo'pti ekan, modaqa bo'pti ekan deb. Arzimas narsa sanardinglar, Alloh huzurida buyuk ish edi u degan. Qancha arzimas sanagan ishlaringiz borki, Alloh huzurida buyuk gunoh sizni amalingizni yib bitirib harakat qilayotgan bo'ladi. Mana bu voqealar ham agar haqiqatda bo'lmagan bo'lsa, shuni Allohga nisbat berayotgan bo'lsangiz, Allohning mo'jizasi deb tuhmat bo'ladi bu Alloh taologa. Insonlarni da'vat qilishda bizga Qur'on, sunnat va atrofimizdagi tabiat o'zi kifoya. Lekin qalbi ko'r bo'lib ketgan odamga siz urinmang unaqangi yer yorilibdi, tosh kelyapti degan gaplar bilan urinmang unga, u foyda bermaydi baribir. Alloh taolo oyatda aytgandek, innallazina haqqat alayhim kalimatu robbika la yu'minun. Robbingizning kalomi haq bo'lganlar ular baribir iymon keltirmaydi. Va ayyaru kulli ayatin la yu'minu biha. Qancha oyat, hamma mo'jizalarni ko'rsalar ham baribir iymon keltirmaydi degan. Aslida insonlarga ibrat bo'lish uchun qanday mana bu voqealar hozirlar o'ylayotgan bir mo'jiza degan narsa shart emas. Mana Arobiyni qarang. Arobiy kim degani? Dashtlik bir odam degani. Arobiy o'z ismi bilan sahroda tuyadan boshqani bilmaydigan bir odam. Shu insondan so'ralgan, Robbingni nima bilan taniding degan. Osmondan bir kometa tushganligi bilan deganmi? Yoki bir osmondan ovoz eshitilgani bilan deganmi? Yoki bir yer yorilib ichidan bir mahluq chiqibdi degani bilanmi? Nimadan Robbingni taniding deganda aytganki, ala tadullul ba'ratu alal ba'ir. Qarang, o'zini fahmidan, dunyo qarashidan misol keltiryapti. Bir tuyaning tezagi yotgan bo'lsa degan. Shu yerdan tuya o'tganiga davlat qiladimi degan? Ha. Nahotki shuncha osmon va yer degan shuni yaratuvchisi borligiga davlat qilmaydi degan. Qarang, o'zini voqeligidan misol keltiryapti, o'sha tuyani biladi, uni tezagini biladi u. Shunda ham lekin ibrat olyapti, qarang mana. Tuyam tezagi yotibdimi, bu nima degani? Tuya o'tgan shu yerdan degan. Ha, katta bir fahm shart emas bunga. Endi shuncha narsa koinot bu yaratuvchisi borligini dalolat qilmaydimi degan. Fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Hamma narsada aslida mo'jiza bor, Allohning yolg'izligiga dalolat qilib turadi. Unaqa tosh yorilib, yer yorilib degan gaplar shart emas. Qalbi qotib ketgan odamlar atrof muhitni u ko'rmaydi, bilmaydida, tafakkur qilmaydida, faqat shunaqa narsaga muhtoj bo'lib yuradi. Endi bu narsalar hali sobit bo'lganda qani edi, to'g'ri, yaxshi edi. Lekin hali aniq emas bu. Allohga nisbat berishligingiz bu tuhmat bo'lib qoladi. Antaqulu alallohi ma la ta'lamun. Alloh taolo Qur'onda nima dedi? Alloh haqida bilmaydigan gaplarni gapirishni harom qildi dedi. Innallazina yaftaruna alallohi alkazib la yuflihun.
Allohga yolg'ondan bir narsani to'qib chiqqanlar hech qachon bir yutuqqa erishmaydi degan. Bunaqa da'vat hech qachon da'vat ham bo'lmaydi. Xayrul hadi hadi Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Eng yaxshi yo'l Muhammad alayhissalomning yo'llari. Hech qachon Muhammad alayhissalom bunaqangi narsalar bilan bizga da'vat qilmaganlar. Da'vat qilgan bo'lsalar o'zlarining qo'llarida berilgan mo'jiza bilan da'vat qilganlar. U mo'jizalarning ham eng kattasi mana shu Qur'on bo'lgan. Alloh taolo Qur'onda insonlarga qilgan xitoblarni qarang. Afala yanduruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Tuyaga qaramaydilarmi qanday yaratilganligiga degan. Mana qarang, o'zingizda mavjud bo'lgan narsadan ibrat olsangiz bo'ladi. Va ila samai kayfa rufiat. Osmonni qanday yuqori qilib ko'tarilganligiga qaramaydilarmi degan. Va ila al-jibali kayfa nusibat. Tog'lar qanday tiklanganligiga qaramaydilarmi degan. Va ila al-ardi kayfa sutihat. Yerni qanday tekislab qo'yilganligiga qaramaydilarmi? Fazakkir innama anta muzakkir degan. Shuncha narsaga ham qaramasa, siz eslatma berib qo'yavering, siz eslatma beruvchisiz xolos degan. Lasta alayhim bimusaytir, ularda ustun hukmingizni o'tkaza oluvchi emassiz. Ya'ni ana shu oyatni eslatasiz. Oyatlar ikki xil bo'ladi. Tabiiy Allohni yaratgan mahluqotlarini tadabbur qilishni eslatasiz. Shar'iy oyatlarni, Qur'onni, sunnatni eslatasiz. Shundan keyin ham eslatganingizdan keyin foyda olmasa, innama anta muzakkir, siz eslatuvchisiz, ishingizni qildingiz, ularni ustiga majburlab hidoyat topib kelguvchi emassiz. Ularda esa Allohga havola. Shuning uchun bu narsalarda tasarruf qilib aniqlamasdan, ya'ni odamlarga tarqatib yurishlik yaxshi emas, Alloh alam.